Har doimgidaymi aka? Tushundim. Hormang Shuhrat aka, assalomu alaykum. Ye? Ravshan yaxshimisan? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Nima qilsin? Aka, ertaga dushanba. O'zingiz bilasizlar nima qilishni. Dushanba har doim. Ha, har doimgidek aka. Endi men qaytdim. Tushundim. Sog' bo'ling. Sog' bo'l. Ye? Saidahmad. O aka. Qarab. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Hozir bir daqiqa. Xo'p aka. Bugun qanaqa kun? Dushanba. Go'sht. Ha. Rahmat. Arzimaydi. Barakangizni bersin. Ha, sog' bo'l. Salomat bo'ling aka. Ko'rishamiz. Mana. Bu sizga. Rahmat. Barakasini bersin. Rahmat. Marhamat. Rahmat, baraka topinglar. Mana sog' bo'l. Rahmat. Shu qassob bola ham zo'r bola chiqdi-da. Har hafta go'shtni ehson qo'yotibdi, ko'rdingizmi? Ha, mahalladagilar ham aytishyapti. Hamma xursand, qiynalgan oilalar ayniqsa. Assalomu alaykum Best aka, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Bezod boy akasi, tinchmisiz? Rahmat. Ko'rdim, mashinani qimmatiga yana almashtirib olibsiz-ku, ha? Shunaqa bo'lib qoldi. Shu hadib mashina almashtirmasdan mana shu qassob boladan 10 olsangiz bo'lar ekansiz ham. Qarang, bu bolani har hafta mahallaga tekin go'sht tarqatyapti. Endi orqalab olib ketmasa u kerak mol dunyoni do'stim. Shu men sal shoshayotgandim agar. Mayli, Menga sog' ruxsat. bo'ling. Sog' bo'ling. Ravshan. Mayli. Shahzod aka, To'labey, hozir. qo'shni. Qo'shni, salomatmisiz? Keling, xush kelibsiz. Ertalab bomdodga janozaga chiqarsiz aka. Tinchlikmi? Kim o'tib qolibdi? Mahalladagi Bezod aka. Yo'q. Amin. Mayli. Bo'l, sog' bo'ling. chiqamiz qo'shni. Xo'p Xo'p. aka, xo'p. Assalomu alaykum aka. Kel Saidahmad. Charchamayapsizmi aka? Yaxshimisan? Va alaykum assalom. Shuhrat aka. Nima xizmat? Bugun dushanba edi. Mabodo. Ha. Dushanba. Ehsonlarni to'xtatdik Saidahmad. Mayli, tushunarli. Sog' bo'l. Tinchlikmi Saidahmad? Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz nima Yaxshimisizlar? bo'ldi?